Savol shunday. Farzand ota-onasini qarzdor qilishi mumkinmi? Ya'ni ota-ona farzanddan moddiy ma'noda qarz bo'ladimi degan savol. Nabiy sallallohu alayhi va sallam davrlarida bir odam bu upaytda cho'rilik, quldorlik masalasi bor edi. Bir odam o'zining o'g'lini cho'risini olib qo'yadi. Ota o'zining o'g'lini cho'risini olib qo'yadi. Shunda o'g'il kelib payg'ambar alayhi salatu vasallamga shikoyat qiladi. Otam meni cho'rimni olib qo'ydi. Deganda Nabiy sallallohu alayhi va sallam aytadilarki, "Anta va maluka li abik." Sen ham moling ham otangniki deydilar. Bu hadisda bir qancha sharhlar, ya'ni tafsirlari, sharhlari bor. Lekin umumiy ma'noda farzand o'z ota-onasini qarz qilib qo'yishligi to'g'ri emas. Chunki farzand tirik ekan, ota va onasiga har doim qarashlikka majbur. Ota va onaning haqqini farzand hech qachon ado qila olmaydi. Ota-ona kim bo'lishidan qat'i nazar, farzandga qilgan yaxshiligini farzand ota-onaga qaytara olmaydi. Ota-onaning farzandga qilgan yaxshiligi nima? Uni dunyoga keltirib qo'yish. Dunyoga keltirib qo'ydi. Dunyoga keltirib qo'yishligini o'zi o'sha farzandga ota-onaning haqqini ado qila olmaslik holatini ko'rsatadi. Ya'ni o'g'il ota-onani dunyoga keltira olmaydi-ki. To'g'rimi? To'g'ri. O'shaning uchun o'g'il hech qachon ota-onaning haqqini ado qila olmaydi. Hatto birodarlar, ota-ona mushrik bo'lsa ham, ya'ni musulmon emas, boshqa din vakili bo'lsa ham, unga nisbatan dunyo oldi berdilarida o'g'il qarzdor bo'lib turaveradi. Alloh taolo Qur'oni Karimda aytadiki, agar ota-onangiz Allohga shirk keltirishlik, Allohga kufr keltirishlikka buyursa, fala tuti'huma. Allohga shirk, kufr keltirishlik masalasida ota-onaga itoat qilinmaydi. Lekin ota-onaga itoat qilinmasligini ma'nosi Qur'onda kelishligi bilanoq to'xtab qolmadi oyat. Oyatning davomida Alloh taolo aytdiki, va sohibuhuma fid dunya ma'rufa, ya'ni ota-onangizga dunyoda yaxshilik bilan sohib bo'ling, ya'ni ularga yaxshilikni davom ettiring. Mushrik bo'lsalar ham. Endi ota-onangiz musulmon bo'lsa, bularning haqqini mutlaqo ado qilish imkoniyatingiz yo'q. Shuning uchun birodarlar, ota-onasi tirik bo'lib turib, ro'barosida bo'lib turib, oldida bo'la turib, ularning duosini olib jannatga kira olmay qolgan odam xor bo'pti, xor bo'pti, xor bo'pti deganlar payg'ambar alayhissalom. O'g'ilning jannatga kirishligi uchun eng qulay eshik ota-ona. Ota-onani roziligini olish, ota-onaning duosini olish, ularning roziligi qalbidan joy olishlik bilangina jannatga kirishi mumkin ota o'g'il farzand. Shuni ta'kidlash kerak birodarlar. Endi oldi berdi masalasi. Masalan deylik, o'g'il katta miqdorda pul topyapti, joy qilyapti, boshqa narsalarni qilyapti. Ba'zilarda ko'p farzandlik oilalar bor. Ba'zi farzandlariga imkoniyati yaxshiroq, ba'zi farzandlarda imkoniyati kamroq bo'lish ehtimoli bor. Bunda o'zaro bir-birlarida menga kam bo'lib qoldi, unga ko'p bo'lib qoldi degan gap chiqadi. Mana shu gaplarni orqasidan ota-onaga e'tiroz. Mana shu gaplarning ortidan ota-onaga nisbatan e'tiroz farzandlarda yuzaga chiqadi. Birodarlar, bunday e'tirozni o'g'il qilmasligi kerak. Rizq Allohdan. Ota-onaning roziligi pulga topib bo'lmaydi. Ota-ona hech qachon o'g'ildan, qizdan, farzanddan qarzdor bo'lmaydi. Tirik ekan, har doim ota-ona o'g'ilning zimmasida haqdor bo'ladi. Bitta yo'lni aytganlar payg'ambar alayhisalom. Qachon otaning haqqini ado qila olaman? Bir odam otasini yelkasiga qo'yib olib, haj ibodatlarini qildirib, hamma narsalarga qarab yurarkan, shunda onasi haqida Ibn Abbosni oldiga kelib so'raganda, onamni haqqini ado qildimmi deganda Ibn Abbos aytganlarki,
bir kecha bedor bo'lib seni emizganlik haqqini ado qilganing yo'q dedilar. Umr bo'yi yelkangizda ko'tarib yursangiz ham onaning bunday haqqini ado qila olmaysiz. Otani haqqini qanday ado qilsam bo'ladi deganda, qul bo'lsa otangiz, qullikdan sotib olib ozod qilsangiz, o'shanda haqqini ado qilgan bo'lasiz deganlar. Hozir quldorlik yo'q. Quldorlikdan otangizni ozod qilishlik imkoniyati yo'qmi? Demak, haqqini ado qila olmaymiz. Bitta vazifamiz nima qilib bo'lsa ham, g'ururimizni sindirib bo'lsa ham, haqiqiy musulmon qalbi keng inson bo'lishlik, jannatni orzu qilgan musulmon bo'lishlikni da'vosida mizmi ota bilan onani roziligini olishimiz kerak. O'rtada moliyaviy haqdorlik, qarzdorlik, ta'na, dashnom bo'lmasligi kerak. Nima desa ota-onaga xo'p deyish kerak. Faqat o'sha xo'p deyishlik yuqorida aytganimizdek Allohga shirk keltiradigan kufur harom ishlarga targ'ibot masalasida bo'lmasligi lozim.